Sizga bir ikkita savollar beraman. Qisqa qisqa javob berishga harakat qilasiz. Boshladikmi? Sharm el yoki Dubay? Dubay. Dubay. Dubay yoki Tailand? Tailand, конечно. Tailand. Xo'p, Tailand yoki Qatar? Tailand. Tailand. Tailand yoki Vyetnam? Vyetnam. Vyetnam. Vyetnam yoki Antaliya? Vyetnam. Vyetnam. Vyetnam yoki Maldiv? Maldiv. Maldiv. Demak, siz Maldivga borgan bo'lardingiz. Да. Endi keyingi savolim. Maldivga qaysi odam bilan borgan bo'lardingiz? Li Guramov yoki Dilimi? Ikkalasi yoqmaydi. Вот это поворот! Dilimi. Dilimi. Dilimi yoki Mittimi? Mittimi. Mittimi. Mittimi yoki Aziz Rajabov? Mittimi. Mittimi. Mittimi yoki Alisher Uzoqov? Alisher Uzoqov, конечно. Alisher Uzoqov yoki Farruh Soipov? Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov yoki Javohir Zokirov? Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov. Да. Demak, siz Maldivga Alisher Uzoqov bilan borgan bo'lardingiz.